Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Inson hayotida yuz beradigan o'xshashliklarni ba'zida tasodifga yo'yadi. Ko'z o'ngimizda yuz beradigan haqiqatlarni esa umuman tan olgimiz kelmaydi. Shu tariqa xato qilishda davom etaveramiz. Kimningdir xato qilayotganini ko'rib turib, o'zimiz ham shu holatlarning ortidan ergashaveramiz. Bundan bir necha yillar avval endigina oliygohni ikkinchi bosqichini tamomlagandim. O'sha vaqtlari dugonam Imona bilan juda yaqin edik. U juda quvnoq, bir gapirib, o'n kuladigan, juda ajoyib qiz edi. Bir-birimiz bilan shunchalar yaqin edikki, hatto bizni tanimaganlar ko'rsa, opa-singil deb o'ylashardi. Biz yotoqxonada bir xonada turganligimiz uchun har doim o'qishga birga borib, birga qaytardik. Imona kursdoshlar qizlari ichida eng latofatlisi, eng chiroylisi edi. Qizlarimizning barchasi Imonaning chiroyiga havas bilan qarashardi. Bular ichida men ham bor edim. Uni did bilan kiyinishiga, yurish-turishiga, nozik harakatlariga, xullas unga juda ham havasim kelardi. Bizning orzularimiz dunyolarga sig'masdi. Oliygohni tamomlagach, magistraturada o'qishni, so'ng chet elda o'z sohamiz bo'yicha malakamizni oshirib kelishni orzu qilardik. Bu orzularni amalga oshirish uchun tinmay kutubxonalarga qatnar, internet saytlardan chet elda o'qish haqida ma'lumotlar yig'ardik. Shu zaylda kunlar go'yo bir-birini quvlagandek o'tib borardi. Yakshanba kuni o'qish yo'qligi uchun biroz kechroq uyg'ondim. Bu paytda Imona allaqachon uyg'onib, telefonda nimalarnidir yozib o'tirardi. Qachon turding? Ko'zimni bazo'r ochib so'radim. Ancha bo'ldi. Uning bor fikri xayoli telefonda edi. Nima yozyapsan? O'rnimdan turar ekanman beparvogina so'radim. Meni bu savolim hatto uning qulog'iga ham kirmadi. Nonushta vaqtida shosha-pisha choy ichib, tomdan tarasha tushgandek bugun uchrashuvim bor deb qoldi. Kim bilan? Adnoda bittasi bilan tanishgandim. O'sha uchrashuvga chaqiryapti. Uni beparvolarcha gapirishi meni hayratga solardi. Nima? U bu savolimga ham javob bermadi-da, jilmayibgina o'rnidan turib ketdi. Imonani ortidan borar ekanman, u tinmay uchrashuvga qaysi ko'ylagini kiyish haqida o'ylardi. Dili qara, mana buni kiysammikan? Yoki mana bu pushti ko'ylagimni kiysammikan? Qaysi biri ko'proq yarashyapti qaragin? Esingni yedingmi? Qanaqa uchrashuv? Tanimagan, bilmagan odaming bilan-a? Mana, tanishgani ketyapman-ku, piq etib kulib qo'ydi. Mening gaplarim baribir uni o'z fikridan qaytara olmasligini bilib turib, indamaygina qo'ya qoldim. U chiqib ketgandan keyin dasturxonni yig'ishtirar ekanman, bor fikru xayolim Imona dedi. Ahmoq qiz. Nima qilayotganini bilmayapti. Oshxonaga chiqib ketayotib, og'izda pichirladim. Yotoqxona eshigini endi ochishimni bilaman, telefon jiringlab xayolimni buzdi. Alo. Alo, Dilbar. Ha, Mastura, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Qayerdasan? Yotoqxonada. Nima edi, tinchlikmi? Edili. Biznikiga dars tayyorlagani kelmoqchi edilaring-ku. Hali yotoqxonadamisan? Voy, esimdan chiqib ketibdi. Imonaga ham haldan beri telefon qilaman. Hech tushunmayapman. Ha, umi. Masturaga nima deb javob qilishni bilmay qoldim. U bugun bora olmaydi. Ishi bor ekan. Bo'pti, o'zing kelasanmi unda? Ha, o'zim boraman. Hozir boraman. Telefonni o'chira turib, Imonani orzularimizga yetishda bir qadam ortga chekinganiga amin bo'ldim. Mastura bilan kuni bo'yi magistratura testlariga internetdan javob izladik. Har dam olish kunlari uchalamiz magistraturaga o'qishga kirishga tayyorlanardik. Bu safar birinchi marta imonasiz dars tayyorlaganimizga mening ham Masturaning ham yuragimizda allanechuk g'ashlik tug'yon urdi. Yotoqxonaga kech tushib qaytdim. Xonaga kirganimda Imona telefonda gaplashib o'tirardi. Meni ko'rib biroz sergak tortdi. Unga xalal bermaslik uchun yotoqxona balkoniga chiqib ketdim.
Balkon eshigini ochishim bilan bo'g'zimga gup etib, bahorning betakror havosi urildi. Etni junjiktiradigan shabada esib turar. Daraxtlarning shoh shabbalari esa ora-sirada xuddi kuychalayotganday tebranib-tebranib qo'yishardi. Bu havodan to'yib-to'yib nafas oldim. Shunchalik bu betakror manzaraga mahliyo bo'lganimdan Imonani yonimga chiqqanligini sezmay qolibman. U ertalabki nonushtada meni ranjitib qo'yganligini o'zi payqadi chog'i, yelkasi bilan yelkamga ohista turtib qo'ydi. Unga bir istehzoli qarab oldimda, indamay bu benazir manzarani tomosha qilishda davom etaverdim. Dili, axir men ham qiz bolaman-ku, uchrashuvga chiqsam chiqibman-da. Hozir juda ko'pchilik internetda tanishib, o'z baxtini topib ketyapti-ku. Imona uzr so'ragandek gapini gapirib bo'lib boshini egib oldi. Xo'sh, uchrashuv qalay o'tdi? U mening so'z boshlaganimdan bolalarcha quvonib, shoshib-pisha o'sha yigitni maqtashga tushib ketdi. Voy, shunaqa og'ir bosiq, shunaqa yaxshi bola ekan-ki. Ishonsang, xuddi meni orzuimdagidek ekan. Imona har gapini to'lqinlanib aytardi. U shunaqangi baxtiyorligidan chehrasi yorishib, ko'zlaridan nur porlardi. Dugonamni quvonchini buzgim kelmadi. Indamay qo'ya qoldim. Yana ertalab o'qishga birga ketdik. Yana darsdan keyin kutubxonaga, qatna-qatna, internet saytlariga kirib, javob izla. Xullas, har kunim shu tarzda o'taverdi. Ba'zida bir xillikdan bezib ketardim. Imonaga o'xshab, internetda kimlar bilandir do'stlashgan, shu o'qish-o'qish mavzusidan sal bo'lsa-da chetga chiqgan, dam olgim kelardi. Chunki Imonaning hayoti o'sha yigit bilan tanishganidan beri butunlay o'zgargandi. Har kuni kinoga, teatrga, istirohat bog'lariga aylangani borishardi. Ammo kelajagim, orzularim haqida o'ylasam, men to'g'ri yo'l tutayotganimga qiyinchiliksiz hech narsaga erishib bo'lmasligiga o'zimni ishontirib, tanlagan yo'limdan ortga chekinmasdim. Shanba kuni uyga bormoqchi edim. Darsdan vaqtliroq chiqib, yotoqxonaga kiyimlarimni olgani bordim. Shu payt xonaga Imona chopqillab, halloslagancha kirib keldi. Xayriyat, hali ketib qolmabsan. U tez-tez qisqa-qisqa nafas olardi. Ey xudo dili, men orzuimga erishdim. Ishonasanmi orzuimga? Shunchalar hayajonda ediki, gapini eplab gapira olmasdi. Dili, men ketyapman. Uning og'zi qurib, bir ikki yutinib olib, yana gapida davom etdi. Chet elga sayohatga ketyapman. Sanjar akam bilan. Ey xudo, hozir jinni bo'lib qolaman. Hatto o'qishimni o'sha yerda tugatishim ham mumkin ekan. Eshityapsanmi dili? Eshityapsanmi? Uning shunchalik tez, tushunarsiz gapirishidan yarim so'ziga tushunib, yarimiga tushunmadim. A? Nima? Nimaga angrayasan? Men chet elga ketyapman dedim. Pasportim qayerda edi? U gapini tugatar tugatmas, javondan pasportini izlay ketdi. Men shunchalik karaxt bo'lib qoldimki, nima deyishimni ham bilmasdim. Hazillashyapsanmi? U menga bir qarab oldida kulib yubordi. Nimaga ishonmaysan, rostdan ketyapman. Hozircha faqat yozgi ta'tilda aylangani boramiz ekan. Keyin o'sha yerga o'qishimni ko'chiraman. Qarabsanki men chet elda o'qiyapman-da. Dugonamni hech qachon bunchalik xursand holda ko'rmagandim. Imona boshini baland ko'tarib, shiftga qarab chuqur nafas oldi. Uning ko'zlarida shirin bir orzumi, intikuvchan tabassum bor edi. Imonani bu safar bu ahmoqona fikridan qaytarmasam bo'lmasdi. Loqal uni kimligini ham yaxshiroq bilmaysan-ku. Yur desa oldiga tushib ketaverasanmi, ahmoq? Yo xudo, yana boshladingmi? Juda ham yaxshi taniyman, bilaman. Jonimga tegdi seni gaplaring. U burnini jirib, meni jerkib berdi. Pasportini olib, xona eshigini sharaqlatib yopib chiqib ketar ekan, yuragimni vahima bosardi. Imon esa bunga shunchalik yengil qarardiki, uni beparvoligi meni hayratga solardi.
Oradan 2 hafta o'tdi. Bu arada Imona Sanjar akasiga pasportini berib yuborgandi. Lekin 2 hafta o'tibdi hamki undan darak bo'lmadi. Imona oilada yolg'iz qiz, shuning uchun aytgani aytgan, degani degan. Hatto ota-onasini ham qo'yarga qo'ymay bu ahmoqona sayohatga ko'ndirdi. Faqat chet elga emas, balki tog'ga dugonalarim bilan dam olgani boraman deb yolg'on yashiq gaplarini to'qib uyiga borib ularni ham ko'ndirib keldi. Men esa uni bu fikridan qaytaraman deb 2 oy urindim. Bu arada u bilan bir necha marta janjallashib ham oldim. Ammo kor qilmadi. U o'z so'zida turib oldi. Ko'z ochib yumguncha yoz ham keldi. Jazirama issiqda bir amallab imtihonlarni topshirib oldik. Imona bilan universitet hovlisidan chiqib ketayotganimizda uning qo'l telefoni jiringlab qoldi. Unga xalal bermaslik uchun men oldinda ketaverdim. U mendan ancha orqada qolib ketdi. Yetib borishini kutib nariroqda yashillikka yastanib yotgan o'tlar ustiga ohista o'tirdim. Issiq havoda bunday salqinlik menga juda yoqib tushdi. Ko'zlarimni chirt yumib chuqur-chuqur nafas oldim. Xayolan uzoq-uzoqlarga sayohat qila boshladim. Dili, bu xayollarimni Imonaning xorg'in ovozdagi chaqirig'i buzdi. Ko'zimni ochganimda u tepamda turardi. Rangi quv uchib ketganidan ko'zlardan nur yo'qolgandi. Tinchlikmi? O'rnimdan sakrab turib ketdim. Mahkamadan chaqirishyapti. Imonaning vujudi dag'-dag' titrayotgani shundoqqina bilinib turardi. Uni gapini eshitib yuragim shig' etib ketdi. Nega? Bilmasam. Gilos misoli tovlanib turgan lablarini bir qimtib oldi-da, hozir yig'lab yuboraman deb turgan ohudek ko'zlarini mendan olib qochdi. Boraylik-chi, nima gap ekan? O'zini qanchalik xotirjam tutmasin, ich-ichidan qattiq qo'rqayotgani qadam bosishidan shundoqqina sezilib turardi. Mahkamaga yetib kelganimizda ikkalamiz ham birdek qo'rqardik. Ikkalamizni ham bir savol qiynardi. Nega chaqirishdi ekan? Uzun, qop-qorong'u yo'lakdan yurib borayotganimizda Imona qo'limni mahkam ushlab oldi. Sen ham men bilan kirgin, ohista pichirladi. Unga bir qarab oldimda, men ham uning qo'lidan mahkam ushladim. Yaxshi, birga kiraman. Biz qidirgan eshik oldiga yetib keldik. Imona qo'rqibgina eshikni ohista chertdi. Ichkaridan yo'g'on, bosinqi ovoz eshitildi. Kiring. Ichkariga birin-ketin kirib bordik. Jajjigina xona billur kandildan taralayotgan nurga to'lgan. Kresloda to'ladan kelgan qalin mo'ylovli, basavlat katta yoshlardagi odam o'tirardi. U tinmay sigaret tutatar, xayol ochiq lablardan tilla tishi ko'rinib turardi. Bizni iliq tabassum bilan qarshiladi. Imona o'zini tanishtirgandan keyin cho'zib o'tirmay muddaoga o'tdi. Sanjar Turdiyevni taniysizmi? Bu savoldan Imona gangib qoldi. Zo'rg'a yutinib oldida, "Ha" dedi bazo'r, bo'g'iq ohangda. Xullas, u tovlamachi sizga o'xshagan bir nechta qizlarni aldab, chet elga sotib yuborgan. Kuni kecha qo'lga oldik. Qilmishlarga iqror bo'ldi. U odam shunchalar qisqa va lo'nda gapirdiki, bu gaplarni eshitib, Imona qolib, men dovdirab qoldim. Imona esa haykaldek qotib o'tirardi. Uning tim qora ko'zlari bir nuqtaga qadalgandi. Tushunmadim. Kamondek ingichka qoshlarini biroz chemirdi. Nimasiga tushunmaysiz, qizim? Sal qolsa hayotingiz barbod bo'lardi. Shunday tuban insonga qanday ishonganingizga hayronman. Hali ham omadingiz bor ekan. U iflosni vaqtida qo'lga oldik. Mana pasportingiz. Militsiya kiyimini kiyib olgan bu gavdali odam Imonani ko'k jildli pasportini stol ustiga qo'ydi. Imona yelkasiga kelib tushgan qahshatqich zarbadan munkib ketganday boshini qo'y soldi. Yelkasi avvalgi sekin-sekin titradi, keyin silkinib-silkinib yig'lab yubordi. U ko'ksini toshirib yuborayotgan yig'idan bo'g'ilib, tashqariga otildi. Mana oradan necha yillar o'tgan bo'lsa ham, shu voqeani eslasam yuragimni vahima bosadi.
Yaqinda magistraturani bitiraman. Imona o'qishni bitirgan zahoti ota-onasi aytgan yigitga turmushga chiqib ketdi. Har gal telefonda gaplashganimizda turmushga chiqib bo'lsa ham o'qiyapsan-a? Eh, men magistraturaga kira olmadim-da deb attang ham qilib qo'yadi. Ataylab ba'zida kesatib qo'yaman. Odnoklassnikida hali ham tanishib turibsanmi? Ikkalamiz ham piqqillab kulib yuboramiz. Ha, hayot shunaqa ekan. Kimgadir baxt olib kelayotgan telefon kimningdir hayotini qora kunlarga aylantirar ekan. Imonani o'sha aldangan qizlar qatorida tasavvur qilsam, yuragim orqaga tortib ketadi. Imonani tubsiz jarlikka sho'ng'ib ketishiga bir qadam qolgandi. Bu achchiq bo'lsa-da haqiqat. Afsuski, ba'zi qizlar bu haqiqatni tan olish o'rniga u jarlikka yanada sho'ng'ib borishmoqda. Bu oddiygina tanishuvlar ortidagi munofiqlar sabab o'zlarining yal-yal yonib turgan gul misoli hayotlarini tubanlikka, nechog'lik bo'lsa-da zulmatga boshlayotganliklarini bilishsa edi. Hikoya tamom. Muallif Asilaxon Abdullayeva. Manzur kelgan bo'lsa like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.